Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House'ni kuzatib borayotganlar. Sizlarning e'tiboringizga yana bitta yangi obyektni havola qilmoqchimiz. Bu uyimiz Yakkasaroy tumanida, Yakkasaroy ko'chasida joylashgan. Orientirni aytib o'taman, Bratskiy mogila. 308 sot maydonga ega bo'lgan uy joy. Imorat endi bitdi. Yangi uy. Binoning umumiy kvadrati 400 kvadrat metr. 6 ta xonasi bor, 4 ta sanuzeli bor. Juda ham sifatli, yaxshi qurilish mollaridan foydalanib qurilgan uy. E'tibor berishingiz mumkin. Sokol qismlari ham hammasi marmor, korka, kattagina hovli, zelenoy zona, hovlida letniy kuxnya, bu tarafda mana kuxnya hamda 3 ta uruvinli imorat podval, 1-chi va 2-chi qavat. U darvoza xona, mashina qo'yishga bemalol, muammo yo'q. Hovlida hojatxona, hamda navesi tegida tapchan qo'yishga joy mo'ljallangan. Hovli tarafdagi hojatxonani ko'rinishi. Bu mana letniy kuxnya, letniy kuxnya ham hammasi buni toshdan qilingan, kafil ishlatilmagan. Hovli tarafdan podvalga tushish uchun zina bor. Bu yerda yana bitta eshik. Demak, letniy kuxnyaga dostup bo'lishi uchun. Yaxshi mahallada joylashgan uy. Tinchgina, yo atrofda shovqin suron eshitilmaydi. Mashina yo'lidan sal uzoqroqda, 400 metr uzoqroq. Bu mana uy ichiga kirib kelamiz. Uy ichiga kirishimiz bilan xol joylashgan. Hamda domofonli o'rnatilgan kamera nablyudeniya. Patologga balandligi 3 metr 30 santimetr. Demak, kuxnyadan boshlaymiz. Bu joyimiz kuxnya. Kuxnyaning razmeri 6x4. Yaxshi panoramali oyna romli qo'yilgan. Tepli polga o'tkazilgan. Hamda videoni boshida aytib o'tganimdek, kuxnyadan hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Bu joyda zal. Zallar razmeri 8x5, 40 kvadrat metrli kattagina zal. E'tibor bersangiz, romba orqa tarafidan ko'cha tarafga panjaralar yasatib qo'yilgan, devorlarga atachentalar ishlatilgan. Bu xona juda ham dim issiq bo'lib ketmasligi uchun radiatorli o'rnatilgan, tepli pol o'tkazilmagan. Birinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Yaxshi santexnika sanuzelida ishlatilgan, sifatligi. Kafil Eronning kafillari Ispaniya bilan SP chiqarishyapti, juda ham sifatli. Bu mana birinchi qavatdagi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona.
Zinalar ham rosa chiroyli chiqdi, podsvetkalari bilan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Demak, birinchi qavatda xoll, kuxna, gostevaya spalniya, общий санузел va mehmonxona bo'ldi. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda 4 ta xona bor. İkita xona o'ng tarafda hamda ikita xona chap tarafda joylashgan. O'ng tarafdagi xonadan boshlaymiz. Bu joyda bitta xona joylashtirildi. Ya'ni İkinci kavat üçün zal. Köpçülük mücazlarının fikrini inovatke ogen halde ikinci kavatta zal kılamadı. Eğer kim gelir, kereyi bulmasa zal bunu yatağına sıfatı diyen işletse buladı. Razmeri 7'ye tur. Bu xona ota-onalar uchun ajratilgan. Ichida alohida o'zini sanuzeli bilan. Ve yine ikide xona. Bu ikinci kavat için umumi sanuzel. Yani ki bolla için dıp soplasayam doğru bo'ladi. Sababi bitti ikide xona bolla için ajratilgan. Bu yine bitti yotoqxonaning ko'rinishi. Aytib o'tganimdek, bolalar uchun ajratilgan xonalardan bittasi. İkinci qavatda 4 ta xona bo'ldi. Ve 2 ta sanuzel. Bittasi ota-onali uchun ajratilgan xonada ve umumiy sanuzel. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Uyi podval qismida 3 ta xona bor, 3 ga ajratilgan. Demek bu podval kısmı. 130 kvadrat metrli podval. Yaxlit kattigina bitti xona. Namashni kinoteatr, trenajyorni hamda o'zingizga ma'qul bo'lgan holda moslashtirib olsangiz bo'ladi. U joyda yana xonalarimiz bor. Bitti xona konservatsiyalar uchun xolodniy komnataga ajratilgan. Va bu joyda kotel, boiler, nasos, rasheditelniy bak o'rnatilgan xona. Kotelniy xona. Yaxshi italyanskiy napolniy kotel Firoli firmasiga tegishli 200 litrli boilerli o'rnatilgan sifatli santexnika va ustali ishlagan joyda garantiyasi bilan
alohida stabilizator yig'ilgan, datchiklar o'rnatilgan. Xullas, qisqasi juda ham sifatli qilib qurilgan uy. Va bu joyda tashqariga chiqish uchun eshik qoldirilgan. E'tibor bersangiz, sokol qismi ham juda ham mashaqqat, mehnat talab qiladigan qurilish mollaridan, ya'ni korkadan, toshdan foydalanilgan. Va mana hovliga chiqdik. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan. Yakkasaroy ko'chasida Orientir Bratskiy Mogila 38 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 400 kvadrat metr, 6 ta xona va 4 ta sanuzeldan iborat. Bu uy narxini opisaniga yozib qo'yaman. Bemalol telefon raqamimizga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. 99-856-7080. Va eng asosiy joyi, masjid juda ham yaqin, ko'pchilikning orzu havosi masjidga yaqin joydan uy joy qilish. 5 vaqt azonni ovozi eshitilib turiladi. Ibodatga qulay bo'lgan joyda joylashgan uy.